Xuddi shunaqa yerga zo'r планировка da imorat solib qo'yganlar. Man sizlarga hozir o'sha планировка ni tushuntirib beraman. Xuddi shunaqa, ko'ryapsizmi, mana shu yo'lakdan kirasiz, mana bu qo'shnini imorati bo'lsa, lekin ko'cha, mana kirib kelaverish ko'chalari keng, katta, yangi uchastkalar. Shunday kirasiz, to'g'riga darvozani qo'yganlar. Darvozaxonadan to'g'riga moshinani qo'yasiz. Moshinani qo'ygandan keyin bu yoqga yozgi oshxonani qo'yib qo'yganlar. Shundoq chap tarafga qaraysiz, mana shu yer bo'ladi. Xullas, qarang, ikkita tomonda yashil maydon, imorat etagiga tushganda uch уровень li bo'ladi. Yaxlit подвал, birinchi этаж, ikkinchi этаж qilib 350, 380 kvadratura bemalol tushirsangiz bo'ladi. Mana shu yerimiz sotuvga qo'yilgan, hamma kommunikatsiyalar bor. Toshkent tumani, Kirov, Olmazor ko'cha, Qizg'aldoq mahallasida 257 sotixli tayyor yerimiz sotuvga qo'yilgan. Albatta, narxi qiziq bo'ladi. Umumiy yer narxi 48 000 dollar. Hamma kommunikatsiya bor, bilgan biladi, juda yaxshi biladi. Yon atroflari ham yangi. Faqat mana shu yo'lakdan kirasiz, bu qo'shniniki bo'lsa, to'g'ridagi sizniki bo'ladi. 257 sotix. Lokatsiya Telegram kanalda bo'ladi, video описание da egalar nomeri bo'ladi.